Kimki kandidir kasallik sababli sog'ayolmasdan, uxlolmasdan, ovqatlanolmasdan qiynalib istirob chekib yurgan bo'lsa videoni oxirigacha ko'rsin. Ibn Sino bobomiz shogirdlariga sen bemorni ichidagi kasallikni emas, bemorni o'zini davolagin deganlar. Bu nima? Hozirgi kunda eshitgansiz psixosomatik kasalliklar to'g'risida. Psixosomatik kasallik degani insonning o'y, xayoli hamda hissiyotiga bog'liq bo'lgan barcha kasallikni psixosomatik kasallik deyiladi. Endi siz o'ylab ko'ring, insonning o'y, xayoliga, hissiyotiga dori-darmon ta'sir qilib, uni o'y, xayolini, hissiyotini dori-darmon o'zgartirib qo'yadimi? Shuning uchun ham juda ko'p bemorlar sog'ayolmasdan qiynalib, sarson-sargardon bo'lib yurishibdi. Agar mana shunday insonlar Ahmadjon Hasanov tibbiy psixologiya markaziga kelib, bitta dori-darmonsiz sog'ayib ketganini ko'rmoqchi bo'lsangiz, marhamat, YouTube kanalimizda, Instagram kanalimizda shunaqalar qanchasini ko'rasiz. Ko'ring, agar siz ham shunaqa kasallikka chalinib, qiynalib, sarson-sargardon bo'lib yurgan bo'lsangiz, marhamat, navbatdagi kursimizga qatnashingda bitta dori-darmonsiz sog'ayganingizni o'zingiz amalda ko'ring.